Assalomu alaykum hammaga. Men 310-sonli maktabning 10-B sinf o'quvchisi Adobe Flash. Ushbu videoda Adobe Flash dasturi orqali qanaqa qilib elementar animatsiyalarni yaratishni ko'rsatib bermoqchiman. Kompyuter oldida uzoq vaqt o'tirish ko'zimiz uchun zarar bo'lganligi sababli himoya ko'zoynagini taqishni tavsiya qilaman. Agar bo'lsa taqib olamiz. Sizga oddiy yana bitta misolni ko'rsatmoqchiman. Elementar kichik metrajli multfilmlarni ham tayyorlash mumkin. Shaxsan o'zim tayyorlagan fil bilan maymun ertagini namoyish qilmoqchiman. Uning hajmi sal kattaroq bo'lgani uchun ochmoqchiman. Ochildi. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda ovoz qo'yish mumkin. Biz hozir bajargan ish, ya'ni mana turibdi, yashil holatda unga ovoz berilgan. Mana filning xossalariga qarasak, fil bilan maymun ertak. Qadim zamonda olis o'rmonda katta va kuchli fil kichik va chaqqon maymun bilan do'stlashibdi. Fil har kuni o'rmonni aylanib, maymunning holidan xabar olar. Maymun esa filni turli mevalar bilan siylar ekan. Bir kuni maymun yo'qolib qolibdi. Fil uni izlab, oxiri daraxtning qir uchidan topibdi. Fil do'sti maymundan: "Nimaga bu yerda o'tiribsan?" deb so'rabdi. "Qo'rqyapman", debdi maymun ovozi qaltirab. "Yo'lbars yeb qo'yadi. Ana daraxt orqasida poylab turibdi." Fil kichik do'stini xafa qilgan yo'lbarsning ta'zirini beribdi. Ko'rib turibsizki, ish stolimizda Adobe Flash dasturi mavjud. Unga kiramiz. Shaxsan men Adobe Flash Professional CS6 dasturidan foydalanaman. Action Script 3.0 ni tanlaymiz. Mana ish stolimiz ochildi. Bu yerda kadrlar joylashgan. Birinchi kadrni yoki istalgan kadrni tanlaymiz va animatsiyalar uchun eng kerakli bo'lgan narsalardan biri bu chizgan figuralarni birlashtirish yoki oddiy qilib aytganda suyak orqali odam tanasini qanday birlashtirsak, turli animatsiyalarda ularni ishga yoki harakatga keltirish uchun ham suyakdan foydalanamiz. Eng avval ko'rib turibsizki, figurani ustiga 2 marta bosamiz. Mana bosh chizamiz. Bosh. Bu taxminiy ish. Keyin bundan mukammalrog'iga o'tamiz. Ish. Sichqonchaning o'ng tomonini bosamiz. Convert to symbol. Ya'ni biz buni oddiy figuradan mukammalroq holatga o'tkazmoqdamiz. Unga bosh deb nom beramiz. Mana bu bizning kutubxonamizga o'tdi. Properties sahifasida uning o'lchamini, barcha xususiyatlarini ko'rish mumkin. Color effect qismida uni rangini o'zgartirishimiz mumkin istalgancha. Hozirchalik bu unchalik muhim emas. Keyingisida tanasini chizishda davom etamiz. Qorin sohasi odatda bizning xayolimiz yoki umuman hayotda dumaloq shaklda ko'pincha chizsakda, Adobe Flash dasturidagi animatsiyalarda agar biz oddiy figuralar yordamida chizsak, mana shunday to'g'ri to'rtburchak shaklini tanlashimizga to'g'ri keladi. Tanladik. O'ng tomonni bosamiz. Symbol, tana. Keyin yana figura olamiz. Qo'lning birinchi qismi, ya'ni o'ng tomonni bosamiz. Symbol, qo'l 1. Endi biz buni istalgancha Ctrl D yordamida uning xuddi shu nusxasini yaratishimiz mumkin. Ikki tomonga qo'yamiz. Endi boshqa figura yordamida yana oyoqlarni chizishimiz ham mumkin. Yana o'ng tomonni bosamiz. Oyoq 1. Va buni nusxalarga olamiz. Ctrl D tugmalari yordamida. Endi xuddi inson tanasida bo'lganidek, unga ham oddiy qilib aytganda yurak kerak. Bu yurakni biz dumaloq yoki oval aylana yordamida ishlaymiz. Buning rangini
qizil qilishimiz mumkin. Hozir buni ham endi belgiga, simbolga aylantiramiz. Bunga shunchaki yurak deb nom berishimiz mumkin. Bu uning tanasining markazida bo'ladi. Uning hajmini quyidagi joydan istalgancha kichraytirishimiz mumkin. Cho'zishimiz, kengaytirishimiz bu o'zingizga havola. Uni ham yana Ctrl yordamida nusxasini olamiz. Tana a'zolarini birlashtirishni boshlaymiz. Ko'rib turibsiz, bu yerda siya rasmi joylashgan. Bone tool M harfi yordamida ham uni ishga tushirish mumkin. Eng avval ishimizni tashqariga qo'ygan asosimizni tanaga birlashtirishdan boshlaymiz. Tananing pastki o'rta qismiga, u yerda mana yurak orqaga o'tdi. Ko'rinib turibdi mana yurakka. Tananing pastki qismidan oyoqlarga. Mana. Endi qo'llarga hamda oxirida boshga qo'yamiz. Endi tanamiz birlashdi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerdagi xossalarimiz yana bittasi ko'paydi. Endi kadrlarni cho'zish uchun istalgan kadrga olib kelamiz. Masalan, 70-kadr. 24 ta kadr bu 1 sekund. 70-kadrga olib kelib, ustiga bosib F5 tugmasini bosamiz. Endi bizga birinchi layer 1 kerak emas, uni o'chirib tashlashimiz mumkin. Sichqonchaning o'ng tomonini bosib delete layers. Mana kadrni istagancha cho'zamiz. Chunki biz animatsiyani boshlamoqdamiz. Mana kelinglar 20-kadr yoki istalganini tanlaymiz va F6 tugmasi bilan shu kadrni to'xtatamiz. Chunki shu kadrga kelib bizning birinchi vaziyatdan o'zgarishni boshlaydi. Bu kadrda turibdi. Mana kadrga bosamiz va mana qo'lni qimillatamiz. Istalgancha qo'lni mana oyoqni ham masalan uni sakrayotgan yoki boshqacha holatga keltirish mumkin. Boshini ham chetroqqa qimillatib va Ctrl A orqali barchasini belgilab turishimiz mumkin. Bizning asosimiz mana shuning uchun kerak. Tanani boshqarib turadi. Ana endi ko'ramiz. Mana tik turgan holatdan sakramoqda. Endi davom ettiramiz. 25 yoki istalgan kadrga F6 tugmasi bilan nuqta qo'yamiz. Ya'ni mana ko'rinib turibdi. Yana vaziyat o'zgaradi. Masalan, bu oyoq bu yerga, bunisi bu yoqqa. Asos orqali uni pastga qaytarib tushirishimiz mumkin. Mana qo'llarni istalgancha boshqarish mumkin. Bu elementar animatsiya hisoblanadi. Agar siz o'zingiz xohlasangiz turli figuralar chizib, bu yerga kafni ishlaganda ham suyak berish juda oddiy. Bu yerga kelganida kafgacha chizishingiz mumkin. Yoki boshni o'rniga ko'zlar, barcha holatlarni qo'yish mumkin. Bu juda oddiy mana. Bu sakramoqda, yana boshqa kadrni belgilab yana boshqacha o'zimiz xohlagancha qilishimiz mumkin. Mana. Endi biz natijani ko'rish uchun Ctrl Enter tugmasini bosamiz. Mana. Ko'rishimiz mumkin. Tayyor bo'ldi.